Assalomu alaykum, yaxshilar. Navbatdagi videorolikimizga xush kelibsiz. Bu navbatdagi videorolikimizda hozir Toyota kompaniyasining sport avtomashinalaridan hisoblangan Toyota Supra avtomashinasi haqida qisqacha gaplashamiz. Bu avtomashina yangi avlod avtomashinasi 2019 yil oxiridan sotuvga chiqdi. Adashmasam, bu ham bu 4-chi avlod avtomashinasi hisoblanadi. Motoriga keladigan bo'lsak, 3 litrli twin turboli 6 silindrli motor hisoblanadi. Bu ot kuchiga keladigan bo'lsak, 350 ot kuchidan boshlanadi va pozitsiyasiga qarab o'zgarib ketaveradi. Narxiga keladigan bo'lsak esa, ufti avtomashina 50 mingdan boshlanib 70 minggacha 70 minggacha uch xil ko'rinishda taqdim qilinadi. GR Premium, GR 3 Premium, GR, GR The Launch Edition 3 xil versiyada taklif qilinadi. Bu avtomashina kichkina razmerdagi avtomashina hisoblanadi. Bu 2 eshikli avtomashina. 2 eshikli avtomashina bo'lishiga qaramasdan bu juda o'zining muxlislariga ega avtomashina bu. Bu 19 ga 20, ya'ni oldimiz 19, orqamiz 20, lekin bo'lmasa premium versiyasida esa 20 ga 21 ko'rinishda balonlarda keladi. Ushbu avtomashina o'zining muxlislariga egaligini aytib o'tdik. Buni yosh haydovchilar ko'proq, ya'ni boshlanib sport avtomashinasiga qiziqadigan yosh haydovchilar olib boshlasa bo'ladigan avtomashina hisoblanadi. Ko'rib turganingizdek, buning ichida 8 dyumli monitori bor, avtomat korobka, hamma carbon fiber ishlovlari berilgan, multimedialari. How is that, bro? Nice, right? This is pretty fancy, I'm not gonna lie. Yeah. This is pretty home. Yeah. You know, we'll finally get the chance to actually sit in one of these. We'll wait for a while. Yeah. One of my buddies just picked one up. He's waiting on his order in the next week or so. Mm-hmm. Good. So, very curious. Yeah. All right, if you're ordering, enjoy your car, new. All right. Bu yonimda o'tirgan bola keyingi hafta yo bo'lmasa keyingi oyda ana qilaman deydi, buyurtma berishim mumkin deydi. Buning avtomashina juda arzonligiga qaramasdan, kichkina bo'lishiga qaramasdan Toyota kompaniyasini bilamiz, arzon sifatli avtomashina ishlab chiqarishga harakat qiladi. Sababi buning audio sistemasi hozir JBL audio kompaniyasi bilan hamkorlikda ishlab chiqariladi. O'shaning uchun ko'p Toyota arzon sifatli avtomashinalar ishlab chiqarish bo'yicha yaxshi hamkorlardan hisoblanadi. Bu yerda boyagi mana shu Supra avtomashinasining trekka mo'ljallangan versiyasi, ya'ni bu maxsus versiyada ishlab chiqarilgan, bu maxsus versiyada ishlab chiqarilib, anaqa nima poygalarga mo'ljallangan versiyasida, ya'ni trekka, ya'ni shu maxsus haydovchilar va maxsus sport musobaqalarida ishtirok etadigan versiyasi hisoblanadi. Menimcha bu ko'rib turganingizdek pastki lablardagi abzovkalar carbon fiberdan ishlangan, bu avtomashina maxsus ishlab chiqarilgan, maxsus sportga mo'ljallanganligi uchun maxsus jihozlar bilan ishlab chiqariladi. Diskasini ham ko'rishimiz mumkin, maxsus carbon fiber ishlatilganligi ko'rinib turibdi. Tormozlarga keladigan bo'lsak, karbona keramika, ya'ni я простой мекан
Ya menimcha prostoyga o'xshayapti. Prostoy shekilli. Kattaligini ko'ryapsizmi, lekin u tormozlar diskasining kattaligini qarang, adashmasam 42 mm o'lchamdagi tormozlar bilan jihozlangan. Tormozning qalinlik darajasi, ya'ni u nima degani, u tormozning o'lchami qayerda bo'ladi? Bizda anaqa deydi, pets deydi, prokladkalarning enliligi, prokladkalarning qancha enli bo'lsa, o'shancha o'shaning razmeri aytiladi. Adashmasam, sedanlarda eng katta prokladka oddiy sedanlarda bu Porsche Cayenne 2018-yil, 2017-yildagi versiyasida ishlab chiqarilgan, ya'ni eng kattasi shu 44 mm o'lchamdagi tormozlar bilan jihozlangan. Mana orqasini ham ko'rib turibsiz, qanotlari, pastki spoilerlari, tepadagi bagaj ustidagi spoilerlar maxsus ishlab chiqarilganligi uchun bu maxsus sport versiyasi hisoblanadi. Agar videorolikimiz yoqqan bo'lsa, Toyota kompaniyasida yana bir qancha avtomashinalari bor. Bu gibrid, Avalon, Camry sport versiyadagi Camry eng zo'r sotiladigan mashinasi Toyota'dan Camry va RAV4. Agar bilmasangiz, ko'rgan bo'lsangiz, RAV4 2020-yil, 2019-yil versiyasini biz obzor test drive qilganmiz. Videoni pastga ssilkada kirib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Yaqinda esa Toyota Camry avtomashinasining, ya'ni mana shu avtomashinaning test drive kelyapti. Nasib bo'lsa, yaqin o'rtada vaqtimizga qarab, qachon bo'lishiga qarab test drive qilamiz. Ya'ni polni versiyada test drive qilamiz. Agar videorolikimiz yaqin bo'lsa, bizni qo'llab-quvvatlaysizlar, komment bo'limida fikr mulohazalaringizni bildirasizlar. Xotirjamlikda ko'rishguncha, xayr. Cleveland Auto Show'da davom etamiz. Cleveland Auto Show'da davom etib, biz hazır Acura, ya'ni Yaponlar bo'limidamiz. Yaponlar bo'limida Acura avtomashinasining bo'limidamiz. Bu orqamizda turgan avtomashinasi NSX, ya'ni NSX o'zbekchasiga NSX avtomashinasi. Yozilishi bo'yicha bir necha marta sport musobaqalarida g'olib bo'lgan va u 100% korpus tashqi ko'rinishi, ramkasidan tashqari korpus tashqi ko'rinishi 100% karbon fiberdan ishlangan. Mana ko'rishimiz mumkin, bu karbon fiber ovozidan eshitishingiz mumkin. Karbon fiber, bu nima uchun karbon fiberdan ishlab chiqariladi bunaqa sport mashinalar? Karbon fiberdan ishlab chiqarishiga sabab yengil, vaznni yengillashtiradi va eng baquvvat tola hisoblanadi bu. Mana NSX GT3 Evo versiyasi bu to'liq karbon fiberdan ishlanganligi uchun taxminan bu bilmadim endi qancha vaqtga necha kilogrammli vazndagi avtomashina hisoblanadi. Bu avtomashina haqida to'liq ma'lumotga ega emasmiz. Bu sport mashinasi bo'lgan, sport mashinasi ekanligi ko'rinib turibdi. Bu avtomashinaning mana tashqi jihozlarini ko'rishimiz mumkin. Mana karbon 100% karbon fiberligini mana yerdagi tolalardan ko'rishimiz mumkin mana. Mana tolalarning turishini ko'rishimiz mumkin mana tolalar. Yangi ko'rinishda, yangi aerodinamikalar bilan ishlangan deyapti. Bu bilmadim endi 3 sekund 100 ga qanchada chiqadi. Bu sport avtomashinasi hisoblanganligi uchun 0 dan 100 ga chiqishi menimcha 2 sekundlar atrofida bo'lsa kerak. Tempoli bu karbon fiberdan bo'lganligi uchun boshlanish narxini oz ko'ramiz. Mana yerda stendda yozilgan narxi qancha ekan. Так, 525 000-dan boshlanadi ekan. 525 000-dan boshlanadi degan bo'lsa, endi faraz qilib bering. Bu avtomashina
qancha anaqa musobaqalarda yutgan va yutadi boshqa qashqa. Bu yerda mana shu avtomashinaning prostoy versiyasi, ya'ni oddiy ko'rinishdagi versiyasi bor. Mana NSX avtomashinasi turibdi. U bu yerda motori orqada 1901-969 raqamli NSX avtomashinasi ekan. Bu degani nima degani? Bu Donovoy chiqarilgan degani, nechta chiqarilganligini bilmaymiz. O'shaning uchun bu avtomashina ham taxminan 120 000 AQSh dollaridan boshlanadi. Bu xalq uchun mo'ljallangan versiyasi, anarxiya versiyasi esa u sport musobaqalari uchun mo'ljallangan versiyasi hisoblanadi. Kerak sitani. Bu prostoy xalq uchun mo'ljallangan versiyasi hisoblanganligi uchun taxminiy narxi hali aytib o'tganimdek 120 000 AQSh dollaridan boshlanadi menimcha bu. Bu sport avtomashinasi ikkita eshikli, bunda bunaqa mashinalarda panoramli tom bo'lmaydi. Balabattar qoshqalari mana ko'rishimiz mumkin. Polni elektr privetli tablo 15 000 mil yurgan deyapti. Demak bu kimniki yoki bo'lmasa egasi bor buniki yoki bo'lmasa salonda qayta sotilayotgan mashinalardan. Menimcha bu kimnikidir. Mana bu yerda boshqa avtomatik boshqaruv sistemasi, bu yerda pedallari sport versiyaga o'tkazganingizda boshqarilishi mumkin bo'lgan versiyasi. Buning yukxonasi oldida, orqada kichigina anaqasi bor. Polni Alcantara bilan jihozlangan sidenkalari. O'shaning uchun bu o'ziga xos muxlislarga ega bu ushbu avtomobil. Ko'rib turganingizdek, bu ham bu 19 balonda 19 ga 20, orqasi 20, oldi 19 versiya razmerdagi balonlarda taqdim qilinadi. Clearance'ni ko'rib turibsiz, bu clearance'da faqat shaharda minmasangiz Samarqand, Toshkent, vodiy shaharlarida yoki bo'lmasa Buxoro, Navoiy shahar joyida minmasangiz bu bizga o'xshagan qishloq sharoitimizda to'g'ri kelmasligi mumkin, chunki clearance'ni ko'rib turibsiz, pastini g'idetda 80 mm, menimcha 80 dan 100 mm atrofidagi clearance'ga ega. Shunday ekan, ushbu avtomashinaning muxlislari borligini ko'rishimiz mumkin. Mana boya aytib o'tgan u boshqa videolarimizda ta'kidlab o'tganimdek, mana tormozning diskasining kattaligiga bog'liq dedim, 44 000. Bu sedan emas, bu kupe hisoblanganligi uchun buni bu sportivniy kupe hisoblanganligi uchun bu ham taxminan shu 44 mm yoki bo'lmasa 46 mm o'lchamdagi tormoz diskalarini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Shunday ekan, Acura har bir kompaniyaning o'ziga yarasha sport va oddiy xalq uchun mo'ljallangan versiyalarini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Shunday ekan, Acura avtomobillari haqidagi videoroliklarimiz yoqqan bo'lsa, fikr mulohazalaringizni komment bo'limida qoldirasizlar. U oddiy krossoverlar va sedanlar haqida gapirib o'tirmaymiz. Ko'rib turganingizdek turli xil avtomashinalar. Fikr mulohazalaringizni komment bo'limida qoldirasizlar. Xotirjamlikda bo'lishguncha, xayr.